Karantin o'rnatilganiga bir oydan oshdi. Birinchi maydan boshlab bosqichma-bosqich karantin choralari yengillashtirilyapti. Kunning ma'lum qismlarida stikersiz mashina bilan ehtiyoj yuzasidan shaharga chiqish mumkin. Bungacha esa faqat favqulodda holatlarda, masalan, kasalxonaga shoshilinch borish kerak bo'lganda, to'lg'oq tutgan ayol yoki hayoti xavf ostida bo'lgan bemor bilan mashina haydash mumkin edi. Karantinning ilk kunlarida maxsus reydlar uyushtirilib, huquq-tartibot xodimlari mavjud cheklovlarning bajarilishini kuzatib turishdi. Karantin yumshatilishi ortidan esa postlarda mashinalar to'xtatilar, haydovchilardan qayerga va nima uchun ketayotganliklari so'raladigan bo'ldi. Ertalab soat 10 dan to kech soat 5 ga qadar mashinada yurish mavjud cheklov qoidalarini buzish deb ko'riladigan bo'ldi. Karantin yumshatilishi ortidan tog'am Toshkent viloyatidagi uyini 6 haftalik majburiy tanaffusdan keyin ko'rib kelmoqchi bo'ldi. U o'z uyiga qorovul ham yollagandi. Unga yegulik olaman deb belgilangan vaqt orasida safar qilishga ulguradi. Ammo dala hovlisida ishi ko'payib ketib orqaga qaytarkan belgilangan vaqtda chiqishga zo'rg'a ulguradi. Shaharga yetmay, postda yo'l patrul xizmati xodimlari uni to'xtatishdi va mashinani chetga olishni so'rashdi. Keyin esa hech narsa so'ramasdan protokol yoza boshlashdi. Tog'am protokolning mazmuni bilan qiziqdi. Ogohlantirish protokoli yozyapmiz, keyin ketaverasiz deyishdi. Meni boshqa postda to'xtatishsa, yana protokol yozishadimi deb so'radi tog'am. Yo'q deyishdi. Shu yozganlarining hammasi bir ma'lumotlar bazasiga kirarkan. U uyga yetib olguncha uni hech kim to'xtatmadi. Bundan kelib chiqadiki, Toshkent tashqarisi shahar ichidan ko'ra qattiqroq nazorat qilinarkan. Biz hammamiz karantin choralarining yumshatilishini xursandchilik bilan qabul qildik. Bu albatta shaxsiy erkinlikni his etish uchun yaxshi bo'ldi. Ammo uning salbiy taraflari ham ko'rindi. Belgilangan vaqt ichida harakatlangan haydovchilar yo'llarda o'zlarini juda tajovuzkor tutishdi. Xuddiki zanjirdan uzilib ketgandek. Ko'pchilik yo'l harakati qoidalariga rioya etishmadi va bu avariya holatlariga olib keldi. Garchi yo'l patrul xizmati xodimlari yo'llarda navbatchilikni davom ettirishgan bo'lsa-da, baribir o'zimni xotirjam his qila olmadim. Uchar haydovchilar oddiy hurmat qoidalarini ham unutib, qayerlargadir shoshardi. Menda shunday hissiyot uyg'ondiki, karantin kiritilishi bilan shaharda xuddi yo'l harakatining hamma qoidalari bekor qilingandek. Ko'pgina haydovchilar karantin sharoitida hammasi bo'laveradi degan aqida bilan yurardi. Ista qizilda o't, ista qayer to'g'ri kelsa o'sha yerda buril. Menga tibbiyot xodimi sifatida yurish uchun maxsus ruxsatnoma talab etilmadi, ammo klinikaga navbatchilik uchun borish anchayin xatarli bo'lib qoldi. Galdagi kesishlarda hattoki karantin tugamagani yaxshi edi degan fikrlar ham paydo bo'ldi menda. Majburiy va zaruriy ihotalash davrida odamlar ko'proq sabrli va bir-birlarini yanada hurmat qiladigan bo'lishadi deya taxmin qilgandim. Aksincha bo'lib chiqdi. Karantin choralari yumshatilganining birinchi haftasida transportlarning katta tiqiniga uchradim. Mashinada men bilan klinika xodimlari ham bor edi. Ularni navbatchilikdan keyin uylariga yetib qo'yishni taklif qilgandim. Axir jamoat transporti hali ishlagani yo'q. Chorrahada svetofor ham ishlamayapti. Hech kim hech kimga yo'l bermadi. Har birlari tezroq o'tishga intildi. Yana ayrimlari sal bo'sh joyga ham suqilib kirishga urinib, tiqilinch hosil qilayotgandi. Chorrahada changalzor qonuni hukm surardi. Kim epchilroq bo'lsa, o'tib ketyapti. Menda tibbiy kiyim, shapka va niqob bor edi. Nigohim bilan izlab, yonimda turgan mashinani meni o'tkazib yuborishini so'radim. U bizning tibbiyot xodimi ekanimizni, mashinamdagi tibbiy xoch belgisini ko'rib yo'l berdi. Ayni shu paytda chap tomondan qayerdandir katta tezlikdagi mashina ro'paramga chiqdi. Men beixtiyor o'ngga bura oldim. Shu paytda boshqa mashinani turtib yuborishimga sal qoldi. Hamkasblarim juda qo'rqib ketishdi. Ular shu lahzada yuraklarini hovuchlashganini aytishdi. Mening qo'llarim ancha paytgacha titradi. Keyinchalik 6 maydan boshlab bizni hududlarga bo'lishdi. Yashil, sariq, qizil, Toshkent sariq hududga kirdi. Shaxsiy transportda yurish vaqtini 6 dan 22 gacha uzaytirishdi. Ko'plab taksilar paydo bo'ldi. Avvaliga ularni maxsus himoya kiyimlarida yurishlarini shart qilishdi. Karantin yumshagach, odatiy liboslarida ishlashlariga ruxsat berildi. Shu bilan birga o'zlarini asrash choralarini o'zlari ko'rishlari sharti bilan. Axir taksi ko'pchilik uchun zararlanish joyi bo'lishi mumkin. Ularning xizmatidan har kuni ko'p miqdordagi odamlar foydalanadi.
Mende shifokor sifatida mashina ichida haydovchi va yo'lovchi orasiga polietilen to'siq qo'ygan taksi haydovchilariga nisbatan hurmat uyg'otadi. Bu hozirgi sharoitimizda muhim himoya chorasidir. Axir, xavf hali bartaraf etilmagan.